Assalomu alaykum, Sahrodagi Bo'ron YouTube kanalining kuzatuvchilari, aziz chorva ishqibozlari, qo'y qo'zi ishqibozlari. Bugun Xudo xolasa 8-mart, avvalo ayol qizlarimizga bayram muborak bo'lsin. Qo'y qo'zi narxlarining ikkinchi qismini boshladik. Xudo xolasa vaklar bilan поддержка qilsangizlar, nasib bo'lsa bahorgi yosh-yosh qo'zilardan narx-navolarni bir qator bilamiz. Ona bola narxlari, pullar, sovliqlar aralashdan hammasidan bo'ladi. Ko'rib turgan ona bolalaringiz hammasi mana shu 1,5 million so'mdan aytilish bahosi ekan. Bolalari qo'chqorcha, ikkalasi ham qo'chqormi? Bittasi urg'ochi. Bittasi urg'ochi. Mana bozor 4,5 million so'mdan savdo aytilyapti. Qanchadan qildi bozor? 4 million. 4 milliondan bozor qildi. Bahorga salgina qo'y qo'zilar ko'tarilib qolgan, anchagina narx-navo balandroq narxlar bilan tanishib ketaveramiz. Assalomu alaykum, Qorim aka. Bu araba qo'zichalar qancha ekan? Ikkalasi 3 million uch. Ikkalasi mana araba qo'zilar 3 milliondan, ha? Mana bunisi 3,5 million. Hammasi barasi. Bozor nima edi aka? Bozor har xil. Har xil so'rashyapti. 29 ming so'radi. 29, 2 million 900, Ular 27, 2 million 700, 2 million 600 dan so'rayapti mana 2 million 700, 2 million 600 araba qo'zichalar. Yaxshi, telefon nomeri aytasizmi? Araba ishqibozlari borda 90 91lik 91lik 449 449 52 52 47. 47. Ma'qul kelsa gaplashib aloqaga chiqib ko'ramiz. Salomat bo'ling. Qo'chqorlarni вообще zo'rlari bor ekan akalar. Ko'ringizlarchi mana. Katta katta. Nech puldan ekan aka? Qanchadan? 4 milliondan aka. 4 milliondan aytyapsiz, ha, qo'chqorlarni. Yaxshi, savdosi bor ekan aka, qancha so'radingiz buni? 32 kilo. 32. 3 million 200. Aha. 3,5 desa ular ertalab bergan savdo. Ertalab 3,5 da ko'rgan ekan, lekin berilmagan. Endi 3 million 200 qilishyapti, 3,5 bo'lsa bering, man ertalabki savdoga beraman deb akani o'zi aytib turibdi. Telefon nomeri qoldirasizmi? 91lik 91lik 401 401 12 62. 12 62. Necha kilo go'sht qiladi aka bu? Примерно. 35 kilo. 35 kilo. 35 kilo keldi. Ha, o'lchab ko'rdingiz, 65 ga keldi. Bunisi 71 kilo keldi. 71 kilo keldi mana bunisi. O'lchab olishga qancha aka? 55 ming. 55 ming живой вес ga. O'tgan bozorlarda bir hafta oldin так 50 mingdan edi, 50 ming, 51 ming shu atrofida bo'ldi. Narxlar anchagina sezilarli qimillab qoldi. Egiz bolalar qanchadan ekan akam? Egiz qo'ylar. Buni 6,5 deymiz aytilishi. 6,5 aytilishi, ha? Bozor nima qildi aka? Bozor ertalab 58, 59 so'radi. 5 million 57 so'rayapti. 5 million 800, 5 million 900 so'ragan ertalab. Egiz. Egiz. Nechinchi qoringa? Uchinchi qorin, ikkalasi ham erkak bola. Uchinchi qorin, ikkalasi ham bolasi qo'chqorcha. 5 million 6,5. 5 million 900 dan so'ragan ekan ertalab. Telefon nomer aytasizmi? 93lik 93lik 541 541 34 34 60. Доставка si bor? Bor, bor. Bor, ha? Beramiz O'zbekistonga. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraveradi. Yana borami, topiladi. Bor, bor. Doim bo'lasiz. Ikkitalik, uchtalik uyga bor. Uyda ikkitalik, uchtaliklardan bor ekan. Yaxshi aka, charchamang. Aka, qo'zichalar nechi puldan ekan? Assalomu alaykum. 1 million 300 dan aytilishi. Aha, kami bor. Savdo qilishdimi? Ha, savdo qilyapti 12,5. 1 million 250 dan so'rashyapti. Ha. Давай. Ha, salom deb qo'y. Tog'ajon, telefon nomeri aytasizmi? 90 90lik 322 922 80 17. 17. Gaplashaveramiz. Ha. Bu qancha ekan bu? O'zicha 600 deyapti. 600 ming? 600 ming deyapti. 600 ming aytilishi. Bu yerda yana bir ikkita bor-da, adashmasam. Sotib qo'ydim ha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? To'g'risiz? Yaxshi. Uyga ana qo'chqorlar reklama qilishga olasanmi? Bozorga uyga borib olasanmi? Olamiz, olamiz. Telefon nomerim bormi? Ha, o'sha nomer. Ha. Telefon bilan chaqiraman. Bo'ldi aka, xudo xohlasa. 600 ming so'm aytilyapti. Barra. Bu hali nima? Sut bilan katta qilish kerak aka. Kichkina urg'ochimi nima? 500 ekan bormi? Urg'ochi, urg'ochi. Urg'ochi, qo'ycha. Yaxshi, bu yakka sotilyapti. Onalari bu har yoqda zo'r-zo'rlar bor ekan. Qo'chqor qancha ekan aka? Qo'chqor 4 million so'm. Bozor nima deyapti? 34 so'rayapti. Qancha? 34. 34 3 million 400 ming so'm aytilyapti ekan. Kami bor ozroq. Mana shoxlarni ko'rishingiz mumkin. Mana aka. Qo'zichalar qanchadan bo'lyapti ekan? Nechi puldan oldingizlar? 950. 950 dan oldingiz. O'tga kirgan shekilli, Kirgan ha. Yesa beradi. O'tga kirgan barrachalar. 950 ming olingan. Olingan narxi. Zo'r mana sifatli. Shu atrofi 1 million 950 900 ming shu atrofi olsa bo'ladi. Yangi tug'ilganlari 600 ming 650 berilishi 500 shu atrofi mumkin. Assalomu alaykum hormangizlar. Qanchadan bo'lyapti? Bular 18 deb. 1 million 800 dan. Echki, ha? Ha. Bolachasi bor yerda. Bolachasi takachami? Takacha. Takacha. Nechi pul? Bozor 16 so'rayapti. 1 million 600 qildi bozor. Qo'ydichi? Qo'ydi 3,5 deyapti, 32 so'rayapti. 3,5 million aytilishi, bozor 3 million 200 ming so'm so'rashyapti. Bolachasi qo'chqor. Bolachasi bu qo'chqorcha. Telefon nomeri aytasizmi? Telefonimni yozing, 94lik. 94lik 106 106 95 95 10. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Yaxshi. Charchamang, savdoni bersin akalar. Sahrodagi bo'ron. Nomeri? Yakka, xo'p, egiz ekan ha bu. Bittasi sherigini sotdi ekan akalar. Nechi pul ketdi aka sherigi? 1 million 350. 1 million 350 ga ketdi. Bu ham shu narx bo'lsa sotasiz. Buni 1,5 desa beramiz. 1,5 qo'chqorchami bu? Moda. Onasi mana aka. Ona bola qancha? Onasi 3,5. Onasini o'zi отдельно 3,5 million so'm. Bozor so'rashdimi? 3 so'rayapti. 3 million so'm so'rayapti. Kami bor, yana ozroq kelishtirib olasiz. Yaxshi, ona bola qancha ekan aka? Mana 36 ga. 3 million 600 aytilishi. Aytilishi. Bolasi modami? Moda. Bolasi moda. Nechinchi qoringa? Ikkinchi qor. Ikkinchi qorin. Savdo qancha bo'ldi hozir? Yosh. Bozor qancha qildi? Bozor 33 so'rayapti. 33 million, 3 million 300 so'rayapti. Telefon nomeringizni aytasizmi? Ayting. 90 ming. 90lik 618 90lik ha? 618 19 19 69. Yaxshi, ma'qul kelsa aloqaga chiqib ko'ramiz. Charchamang. Qo'chqorlarning zo'r variantlari akalar. Ayting narx. Nechi pul narxi? Bozor qo'chqor. Puli qancha puli? Bozor 5,5 qildi. Bozor 5,5 qilyapti. 1 metrga yaqin. Yoshi 2 yoshar. Qo'chqor anchagina katta. Zoti nima? Zoti Jaydarimi? Jaydarimi? Yo'q, jaydar emas. Mazoq emas, shu aralashdi. Aralash. So'r. Sori. So'r. Gibridmi? Gibridda. Bozor nechi pul qildik? 5,5 qildi. 5,5 qildi. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomeri bormi? Bor. Nechilik? 88lik 88 nechi? 379 379 02 02. 02 02. Kattalar nomerdan-ku. Agar Tarafda. aqiqaga, qutxonaga suyib ham beriladi, qo'chqorlar, maydalar suyib. Maydalar suyib ham beriladi. Ha, shunaqa qo'chqorlar bor. Yaxshi. Barakalla. Bizani yosh kuzatuvchilarimiz. Obuna berib Sherigi qo'yinglar. qancha sherigi? Sherik 3 million. Sherigi 3 million so'm aytilishi. Obuna berganmisiz shunga? Obuna berganmisiz? Bozor qancha qildi mana shuni? Bozor 25 qilib bermadi. 2,5 million so'mga bermadingiz, ha? Yaxshi, aloqaga chiqib olaveramiz, telefon nomerlarini qo'ydik, yetguncha. Mayli. Arabalar qancha ekan akam? 1 million 800 ming so'mdan aytilishi. Hoppa. Bozor nima deydi aka? 1 million 600 dan so'rashyapti. Telefon nomer berasizmi? 99 99 562 562 75 75 59. Dastlabki bor a? Bor. Kelishsak qilib berilaveradi. Dastlabkasi bor. Sifatli manaki. Har xil duraga ham bor, jaydari ham bor, arabi ham bor, har xilidan bor. Qo'chqorchalar narxiga qiziqqan insonlar uchun. Qancha ekan akam? 3 milliondan aytilishi. Yunglari olingan, tayyor manaki. Necha kilo vazni bo'lsa ham ko'rib olasizlar. Metr, metr. 60-70lar bor ekan. Bozor qancha qildi, brat? 5 million 100. 5 million 100. Bitta joygami? Bir joyga. Bir joyga 5 million 100 dan so'radi. Qo'chqorchalar, qarang, voy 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 voy. Nomeringizni ayting. Nomer nima qiladi? Sotilmasangiz telefonda sotasiz. Yaxshi. Hormangizlar, assalomu alaykum. Ukam jonim mana. Qalay Mana aka? mana. Mana qo'ydi egalari haydaki. Aha. Yodgorjon. Qo'ylar qancha qo'ylar? Qo'ylar qanchadan bo'lyapti? Arabi qo'ychalar bor, Durragay, duragaylar arabi. bor. Manaki. Yodgor nechi puldan qo'ylar? 3,5dan aytilishi. Hammasi qo'zlagan, ha, ko'pchilik. Hammasi qo'zi. Qo'zlari katta-kattalari ham Katta bor. kattasi bor, kichkinasi bor deganda. Kichkina, yangi Mana tug'ilganlari bor. mana bu. Ha, aka. Alo, qo'ylar qancha? 2,5dan aytilishi. Bozor nima dedi? Bozor uni 7 million so'rayapti. 2 million so'rayapti, ha, mana shuni o'zini. 2 million so'rayapti. Buni bolasini sotdik qo'ydi. O'zi 2,5 deyapti. O'zi onasini o'zi 2,5 so'rayapsiz. Bolasini sotdik. Bolasi qancha ketdi? Bolasi 18 ga berdi. 1 million 800 ga. Onasini 2,5 million so'm aytilyapti. Yaxshi. Aka, qo'ylarga telefon nomer berasizmi? Telefon nomeringizni berasizmi? Ayting. 93lik 148 04 88. Yaxshi, kelishtirib berasizmi optimga ham? Optimga ham kelishtirib beriladi. Obunachilar, nasib bo'lsa videoga kuzatib tursangiz, xudo xohlasa katta-katta qo'chqorlarni ham Ko'ramiz, shohzodalar bor ekan. Nechi puldan ekan aka qo'chqorlar? Voy, baquvvatligini qarang mana buni. Dumbalarni qarang. Voy, voy, voy. Gap bo'lishi mumkin emasmi? Qo'chqor qancha ekan? 4 900 000 ekan, dumbasi kattasi. Zo'r, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yana katta qo'chqorlar bor bu yerda. Nechi puldan aka bular? Qo'chqorlar 5 milliondan. Qo'chqorlar 5 million so'mdan aytilishi. YouTube'ga chiqasiz bu yoqqa keyin aka. Bozor qancha qildi? Keling. Bozor aka 13 million so'rayapti. 13 million. 13 million so'ralyapti. Bular 7 oy boqilgan, o'zi qo'chqor. 7 oy boqilgan. Sahrodagi bo'ron. Semiz badan, ko'ring. Badanlari semiz. Mana bu qancha, mana bu dumbasi katta. Ha aka, mana qancha dumbasi katta? Buni 4,5 so'rayapti. 4,5 million. Bozor nima dedi aka? Uchalasini 13 million so'm. Mana bu 1, 2, 3. Uchalasi bitta joyga 13 million so'm. Bu boqilgan variant. Mana dumbalarni qarang, sig'may ketyapti. O'lchab olishga so'rashdimi? 55 mingdan so'rayapti, biz qo'ymayapmiz. 55 mingdan so'rayapti, bermayapsiz. 60 mingdan bo'lsa o'lchab olamiz. 60 mingdan bo'lsa berasiz, ha? Nomer ham ayting. Nomer 93lik 93lik 435 435 14 42. 14 42. Ma'qul kelsa 30 ta bor. yana 30 ta bormi? 30 ta qo'chqor bor. Ye, ye, manzil qayerda? Xatirchi qo'yib berishibman. Xatirchi Qo'ybeshevda. Yaxshi. Aloqaga chiqib telefonlashaveramiz. Yaxshi, savdo bo'lyapti. Qo'chqorlar qarang. Qo'sholmayman aka. Yo'q, o'zim pulimga. 53 mingdan o'lchab olishgan. 5 million 700 ming so'm so'rayapman onasidan. Rozimisiz? Ya, qo'ydan o'ylamang. Nima bizim tavakkaliga do'st topaymi? Mardona savdo qiladi. Aka, o'zlari olsa maylimi? O'zlari olsa maylimi? 5 million 800. 100 ming so'm. Qayda? Nechi pul bu? Qancha bu? Voy aka. Sifatlari keldi, sifatlari. Nechi puldan akalar? Bolalarning hammasi qo'chqor. 4 milliondan deyapmiz. 4 milliondan aytilishi, ona bolalar. Bozor ko'tarildi ancha. Ha, Bozor nima dedi aka mana shularni? 3,5 so'rayapti. Ha, ishonman. 3 200, 3,5 million so'rayapti. Ishonma. Onasi qo'chqor, ona bola. Mana onasi qaysi? Mana bumi? Mana shu. Mana shu. Bolasi anchagina sifatli ekan. Bolasi zo'r ekan onasidan. Buni qarang. Maza qilib. Aka 4 million so'rab bermadi. Mana ular. Mana. 3,5 so'rab. Yo'q, o'zim sotmayapti aka. Aka, telefon nomeri ayting. 94lik 318 318 96 00. 96 00. Uyda yana bormi? Bu yana. Kattalari ham bor. Yetkazib berish bor ha? Доставка. Kelishsak yetkazib beramiz. Kelishsak доставка si ham bor mana. Yana bor. Ferm 3,5 million bo'ladi. Ham olamiz, ham sotamiz. 3 million, 3,5 million bo'lyapti. Fermalardan ham bor. Hozir bozorimiz bugungi ko'tarilgan narx shu, tushadi. Ha. Bozor ko'tarilgan narx shu. Bozor bugun ko'tarildi. 3 milliondan 2,5 milliondan beradi. 3 million 2,5 dan bo'layotgandi. Yaxshi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqaveramiz akalar. Shuning bilan qo'y qo'zi narxlarni ikkinchi qismini shu joyga yakunlayman. Layklar bilan поддержка qilgan yurtdoshlarimga kattakon rahmat. Keyingi roliklarni albatta kutinglar. Sahrodagi bo'ronda eng qiziq, zo'r zo'r videolar doim chiqarib boramiz.